G'azal. Huvaydo. O'limdin bexabar bo'lma, bulur nogoh senga paydo. Yoqangdin olsa qo'ymas, aylasa sadbor vo vaydo. O'limning oldida shohu gado barcha barobardir. O'shandoq Mustafo o'tdi, bulur o'lmas kishi qayda. O'zingga kelg'iluv insof qilg'il bo'lma noinsof. Xudodan qo'rq, uyat eldan qil endi toatu taqvo. G'animat bil hayoting necha kun haq yodida bo'lsang, vagar na bu tiriklikdin birodar o'lganing avlo. Bahosiz bebaho umringni zoya qilma ey nodon. Qo'lingdin boy berib behuda ishg'a qilmag'il savdo. Ishi qil ey Huvaydo zodirohi oxirat bo'lsin. Tuman oltin kumush yig'sang bo'lolmas to'shai uqbo. Sani oldingda bo'lsa ey dilo torlik xatar paydo. Na deb g'ofil yotursan qil saharlar tashmitar paydo. Xudoga yig'lag'il qilg'il gunohing yod etib har tun. Bulur fayzu futuh boshing uzra vaqti sahar paydo. Kishi kim bemuhabbat istasa topmas murodini. Muhabbat bila teksang chubi bet aylar samar paydo. Xudodin bexabarlarni yo'q erur zarra qo'rqinchi. Bilirmu uyquda yotgan kishi bo'lsa zarar paydo. Taningni quvvatida yig'lat qil o'tkarma vaqtingni. Rasululloh dedilar kulla yawmin betar paydo. Hamma olam Xudoyidin zamona bexabar ermas. Huvaydo yo'qdirur olamda sandek bexabar paydo. Dilo g'aflatda bo'lma aylasang kori savobanda. Qo'lingdin qo'llag'ay bo'lg'anda ahvoling xarobanda. Qilurda Nuh qavmidin tavrug'ni otashi g'arxok. Xalos aylar bo'lib kishti sanga kelsa azobanda. Hisobi dunyo aylarsan hisobingni bo'lib g'ofil. Berursan zarra zarra neku batlarga hisobanda. Naqilg'on ishlaring munda ko'rinmas bexabardursan. O'shal sahroda bo'lg'an jumlakoring behijobanda. Qocharsan sayog'a bunda chidolmay andak issig'din. Netarsan tongla ey g'ofil mushabbat oftobanda. Xudoyim so'rsa ey bandam na keltirding manga ayg'il. Bulubon sarnigur sharmandana bergin javobanda. Kalidi jannatul a'lo Huvaydo dasti ehsondur. Ki har yona lik so'rsang bo'lur bil fathi bobanda. Kishig'a ishq tegsa bo'lg'usidur anga g'am paydo. Va lekin bo'lmag'ay bedardilar ko'zidan ham paydo.